Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allahümme arinal hakka hakkan ve rzukna ittiba'a ve arinal batila batilan ve rzukna ictinaba. Ve cealna mimmen yestemi'unel kavle fe yettebi'une ahsana. وَأَدْخِلْنَا بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ أَمَّا بَعْدُ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ. Bismillahirrahmanirrahim. Saadetin sebepleri. Üçüncü sebep. İnsan üçte künde boladı. Keçegi kün, bugün kün, ertengi kün. Demek ötmüş hakkında gebraştık. Ötken künü esten çıkar, kulasasını al, onu unut. İkincisi. Seni günün bugünkü gün. Ertengi gün olmaz, keçegi gün olmaz, aynı bugünkü gün seni günün. Sen bugün borsan, bugün yaşa. Eğer ton yatırırken bulsan, keçki vakitini kütme. Bugünkü günün bilen yaşa. Yakşı yamanı bilen ötüp yetken keçegi gün bilenmez. Hali kerimegen ertengi gün bilenmez. Aynı bugünkü günün bilen yaşayın. Çünkü keçegi gün öttü, ketti, endi u yok. Ertengi gün hali kemadi, uyam yok. Demek sen bugün borsan. Bugünkü gün seni günün hisoblanadi. Üstünde bugünkü günün kuyosh porlab turibdi. Üstünde bugünkü günün yorug'i turibdi. Sen bugün yaşayarsan. Seni ömrün şu günkü ömür. Bugün borsan, ertaga Alloh biladi. Bormisan, yo'qmisan. Bunu bilolmaysan. Çünkü bugün tug'ilib, bugün yaşab, bugün o'ladigan insondek amal qilib qolishlik kerak. Çünkü ertaga deb bo'lmaydi, birodalar. Ertaga degan gap bor yoshlarda. Ertadan xudo xolasa turnir tortinaman. Ertadan yuguraman. Ertadan mashqga qatnayman. Ertadan. Yo dushanbadan. Birodar, bir hikmatli so'z bor. Ertaga deb nomlanadigan yo'lni tanlasang, bu yo'l seni hech qayer degan mamlakatga olib qo'yadi. O'zi 90% o'sha damiz hammamiz, to'g'rimi? Ertadan Qur'onni boshlayman. Ertadan zikrni boshlayman. Ertadan zalga chiqib yugurishni boshlayman. Qachondan? Eng qiyin ish, birodarlar, eng qiyin ish o'zingizni ustingizda olib boradigan ish. Birovni bir ishga buyurish, uni nazorat qilish, qil deyish oson. Ammo o'zi siz ham kimdir boshqasi oson itoat qilasiz. Ammo o'zingizni o'zingiz boshqarishga nima qilmaysiz? Toqatingiz yetmaydi. Qachondan? Ertadan. Mana qoriboqlarimiz Qur'onga o't beryapti. Bugungi qorakamiz o'tgan yilgi qorakani mehnatidan foyda olyapti. Tushunarlimi? Demek cismonan sağlam bir adam oturup da figuralara tek kez ham yok onunla da bugün şu figura bile oturup da çünkü keçege şu yigit mehnat kıp koyandı bugünkü mehnatka. Keçege rahmetullah işlep koyuyordu, bugünkü rahmetullah onun mazasını tatadı. Bugünkü rahmetullah keçege rahmetullah da mehnatın huzurunu tatı yaptı. Şunu yapsalar mı? Ötken yılgi masjidimizin cemaati mehnat kıyken bir yılgi masjidimizin cemaati bana masjidde oturup da. Keyingi yildan boshlaymiz deganimizda nima bo'lardi, domla? Bo'lmasa-da, Ramazon kelmasdan boshladik. Shuninglar birodarlar, ertaga degan yo'lni tanlasangiz, bu yo'l sizni hech qayer degan davlatga olib borib qo'yadi. Birodar, tushuning, sizni tashqaridan kelib birov tuzatib qo'ymaydi. Eng qiyin ish o'zingizni ustingizda olib boradigan ish. O'zi qoida borki, har qanday to'atning avvaligina mashaqqat. Har qanday ibodatning faqatgina avvali mashaqqat, keyin oddiy bo'lib qoladi. Mana bugun roza tutdik. Kimdir abedgacha qiylandi, kimdir asrda qiylandi. 3 kun, 4 kun, 5 kun bo'ladi qiyinchilik. Keyin nima bo'ladi? Oddiy bo'lib qoladi. Xullas ukalar, yoshligingizda mehnat qilib qo'yinglar. O'rta yoshga yetganda huzur halovat, qaraganda yetganda rohatga chiqishlik uchun.
Agar ukalar hozir rohat degan narsadan foydalanib qo'ysalar, mehnat mashaqqat qaraganinglarga qoladi. O'shuning uchun eskilarning duosi bor. Omi sodda odamlarni yoshligimdan bergan mehnatni qaraganimda bergin. Bugun hozirdan boshlab. Bo'ladimi shuna qilsa? Shuning uchun shukunda tug'ilib, shukunda o'zida vafot etadigan odamdek amal qilishlik kerak. Agar shunday qila olsang, birodar, hayoting o'tmishning xavotir va g'am qayg'ularida o'rlashib qolmaydi. Agar shunday qila olsang, kelajakning qo'rquv xavotirlaridan omonda bo'lasan. Shuning uchun bugungi kun bilan ovora bo'l. Hamma g'aming, e'tiboring, o'y-fikrlaring mana shu kun uchun bo'lsin. Chunki bugun borsan, ertaga yo'qsan. Bugungi kuningda xushuli namozni, tadabburli tilovatni, qalb unda hozir bo'lgan zikrni, borliq haqidagi tafakkurni, ishlaringdagi tartib-intizomni, go'zal axloqni, kuningga rozilikni, tashqi ko'rinishingga e'tiborni va boshqalarga foydali inson bo'lishlikni qoyim qilib qo'y. Ertaga dema, bugun qil. Bugun, ha, ayni bugun shu narsalar bilan ovora bo'l, chunki ertangi kun senga kelmay qolishligi mumkin. Ertaga qoldirma. Sen yashab turgan kuning bugungi kun. Uni soatlarga bo'lgin. Ana shu soatlarini yillarga aylantirgin. Daqiqalarni oylarga aylantirgin. Soniyalarni kunlarga aylantirgin. Shunda baraka topasan. Shunda kuning qanchalar uzunligini, vaqting qancha ko'pligini qadriga yetasan. Bugungi kunda har bir lahzasida yaxshilik urg'ularini yekib olgin. Go'zal amallarga intilgin, gunohlarga mag'firat so'rab olgin. Shu kunda Robbingni zikr qil, kechishga tayyorgarlik qilib olgin. Shunda sen solih amallar bilan o'tayotgan kuningdan xursand bo'lasan, quvonasan, baxtli bo'lasan. Shunda sen uy-joyingdan, ayolingdan rozi bo'lasan, farzandlaringdan rozi bo'lasan, topayotgan daromadingdan rozi bo'lasan, kasb-koringdan rozi bo'lasan, rozi bo'lasan, demak baxtli bo'lasan. Chunki birodarlar, baxt bu rozilik demakdir. Astagfirullah. Fakhuz ma ataytuka va kum minash shakirin. Rabbimiz subhanahu va taolo aytayaptiki, bas senga ato etgan narsamni olgin va shukr qiluvchilardan bo'lgin. Agar shunday bo'lsang, birodar, bugungi kuningni qo'rquvsiz, xavotirsiz o'tkazasan. Gina kuduratsiz, hasad va riyosiz o'tkazasan. Chunki ertangi kun kelmay qolishligi mumkin. Sen qalbingni to'g'risiga bir qator gap yozib qo'yishing kerak. Seni kuning faqatgina mana shu kuning. Ertangi kun emas, kechagi kun emas, ayni bugungi kuning. Mana shu gapni birodarlar, ertalab turib, ko'zimiz birinchi tushadigan joyga katta qilib qizil harflar bilan yozib qo'yishimiz kerak. Bugungi kun meni kunim. Bugungi kunim bilan yashayman. Birodar, bugun issiq yumshoq mazali nonni yeding. Kecha qattiq popani non yegan eding. Endi bugungi issiq noningni kechagi popani non bemaza qilib qo'yish mumkinmi? Yoki ertaga keladigan qattiq non bugungi yegan noningni bemaza qilib qo'yish mumkinmi? Yo'q. Agar bugun zilol, tiniq va mazali suvni ichayotgan bo'lsang, nima sababdan kechagi ichayotgan loyqa suvinga qayg'urishing kerak? Ha, kechagi kun zarar ko'rding, ketdi. Bugun foyda qilding-ku. Agar birodarlar, mana shu tasavvurni, mana shu o'lchov tushunchani qalbimizda mahkam o'rnashtirib olsak, siz bilan bizni shiorimiz mana shu bo'ladi. Bugungi kunim bilan yashayman. Bugun tinchman, bugun sog'man, bugun boshimda tomim bor, bugun qonim to'q, bugun oyoq qo'lim ishlayapti. Alhamdulillahi robbil alamin. Eng baxtli odam menman. O'tib ketgan kechagi kun bilan emas, hali kelmagan ertangi kun bilan emas, shu kun bilan. Shunda bugungi kuningizni har bitta lahzasini g'animat deb bilasiz, birodar. Shunda o'zingizni yuksaltirishga, amallarni ko'paytirishlikka va ularni xolis bo'lishiga haris bo'lib qolasiz, birodar. Shunda aytasanki, faqatgina pokiza so'zlarni gapiraman. Lag'u behuda so'zlarni tark qilaman, fahsh so'zlardan uzoq bo'laman, so'kinish g'ibatlardan, namimalardan uzoq bo'laman. Bugun hamma ishimni tartibga keltiraman. Palapartishlik yo'q, eplamachilik yo'q, ko'zbo'yamachilik yo'q. Kitoblarimni tartibga keltiraman, ishtolimni tartibga keltiraman, xonam, ishxonam hammasi tartibli bo'ladi. Ustu boshimga qarayman,
sözlerimi, hareketlerimi tertibe keltiraman, Allah yaxshi ko'rgandek güzel bo'laman. Bugün Rabbimga bo'lgan itoatda gayret ko'rsataman, namazını eng kamil suratda ado qilishga harakat qilaman, nafil amallarni bajarishga, Qur'onimni güzel tilovat qilishga, kitob mutolaa qilishga, vaqtimdan unumli foyda olishga harakat qilaman. Bugün qalbimda yomonlik, bug'zi adovat, kibri havo, hasad va yomonlik gumonlarini, tomirlarini sug'urib tashlayman. Bugungi kunim bilan yashayman. Odamlarga yaxshilik ulashaman, kasal ziyorat qilaman, janazaga qatnashaman, adashganga yo'l ko'rsataman, mazlumni yonida turaman, och qolganga ovqat beraman, olimni hurmat qilaman, yetimga shafqat qilaman. Bugun. Ey kechagi kun, quyoshing botib yo'q bo'lib ketgandek sen ham yo'qsan. Sen bilan ovora bo'lib bugungi kunimni boy bermayman. Chunki sen bizni tark qilib ketding, endi hech qachon qaytmaysan. Ey ertangi kun, sen hali yo'qsan. Sen g'ayb olamidasan. Shuning uchun sen bilan ovora bo'lmayman. Ertangi kun hali hech narsa emas. U yaratilgani yo'q. U hali zikr qilinadigan narsa ham emas. Ey inson, sen kechagi kunni odami emassan, ertangi kunni ham odam emassan. Sen bugunning odamisan. Seni kuning bugungi kuning. Hayotingni birodar eng yaxshi va eng go'zal suratda o'tkazishni xohlaydigan bo'lsang, saodat qomusining eng go'zal iborasidan foydalan. Bu ibora seni kuning bugungi kuning. Saodatning uchinchi sababi seni kuning bugungi kuning. Alloh azza va jalla bugungi kunimizdan foyda oladigan solih bandalar qatoriga qo'shgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala.